sharhlovchiga yordam berishi mumkin bo'lgan imkoniyatlar deyarli bo'lmagan. Ba'zida sharhlovchilarimiz bir kunda 2 tadan o'yinda ishlashyapti. Mana shu son ko'paygani sifatga ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Har bir shaxsning daqiqasi uchun 1 dollardan to'lashgan degandingiz. Shundan keyin Diyor Imomxo'jayev hozirgilar qancha olyapti bilmayman. Sanayman desa, sarap o'tilaveradi-da. Biz Toshkentda futbolga kirishcha tekin qo'ysak 400 ta odam keladi. O'zbek yigitlar Falastinga borib, Kuperni yo'qotish uchun yutqizishiga ishonmayman. Gonorar bo'lganda keyin yana borardi. O'sha paytda Abramovdan boshqa nomzod yo'q edi. Borimiz shu degan iborani anchadan beri ishlatib kelamiz. Umiddaman, lekin ishonch hali yo'q. Bir kun safga qaytarmanam. Omadsiz va bizni aslo tark etmasin.